Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar, hurmatli zarafshonliklar. Bu kichkinagina videomiz zarafshonlik magazinchi akalarimizga olinyapti. Mana bugun har xil turdagi marmeladlarimiz kirib keldi. Masalan, yurakchalik, tishchalik, tarvuzchalik, yulduzchalik va kapalak shaklida marmeladlarimiz kirib keldi. Akalar, opalar, shu kungacha marmeladlarimizni 1 kilosini 55 ming sotardik. Mana bugun aksiya qildik. 1 kilo marmeladimizni narxini 50 ming so'm qilib qo'ydik. Zarafshonlik akalar, agar zakaz qilsangiz, Zarafshon shahriga dastavkamiz bepul. Qolgan viloyatlarga, agar viloyatlarga kerak bo'lsa, avtobus orqali yoki taksi orqali kerak bo'lsa jo'natib yuborishimiz mumkin. Kimda kim Instagram kanalimizdan yoki YouTube kanallarimizdan telefon nomerimizni olib bizga telefon qilsa, borsa borsin, kilosini 47 ming so'mdan beraveramiz. Bunaqa narx Toshkentda ham, Samarqandda ham, Buxoroda ham topolmaysizlar. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilib qolasizlar. Marmeladimizni ta'miga, sifatiga, kafolatiga javob beramiz. 100% halol. Вообще ta'miga bomba, umuman gap bo'lishi mumkin emas. Shu videoni ko'rganlaringizga bittagina like bilan podpiska tugmasini bosib qo'ying, чтобы xalqimiz, elimiz ko'rishi uchun. Telefon nomerlarimizni aytib o'tamiz: 94lik 228 79 59. Akalar, kimga kerak bo'lsa murojaat qilib qolasizlar. Pochtasi pochta qilib va Zarafshon xalqiga bepul shunchaki yetkazib beramiz. Kimga kerak bo'lsa telefon qilib qolingizlar, murojaat kutib qolamiz.